Bozorga borib bo'lmay sotsan, Kobulda bozordan arzon ekan. Men arzon sotaman, hamma biladi arzon sotish. Sekinroq gapiring, berarman, eshitib qo'ymaslik. Dehqonni qo'lida bo'lsa gapi qo'ydi, chuvrindan kelmas biroq. Uyalgandan 2,5 million so'raydi aka. Mana o'tkatida qo'zi bormi? Hamma свежий qo'y aka. Kecha kelgan. O'zlar qarang. Obuna bo'ladigan mahallam keldi, layk bosadigan mahallam keldi aka. Hurmatli Chorva bozor kanali obunachilari, laykni bosib tirsillatib turinglar. Bugungi aka qo'ylar narxi varsa arzon bo'ladi. Hamma kanalni ko'rsin, aynan sizga deb mana shu qo'ylarni arzon qo'yib beraman. Arzon Soni qo'yasiz. aka, bugungi 90 ta qo'yim bor. Laykni bosib, hurmatli obunachilar, laykni bosib oxirigacha ko'ring videoni. Arzon bo'ladi puli. Hamma kanaldan ko'ra Chorva bozorda arzon bo'ladi. Hurmatli obunachilar, qo'zilardagilar zo'ridan so'ragan akalarimiz uchun Iltimos, xudo xohlasa bugun Qobiljon aktyor ukamizdan qo'zilarni arzon narxda xudo xohlasa kutib qolamiz. Laykni bosib videoni oxirigacha ko'rasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva bozor YouTube kanali qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun xudo xohlasa haftaning payshanba kuni, 22 may 2025 yil biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida, ya'ni Qobiljon aktyor ukamiz qo'ralariga keldik, akalar. Xudo xohlasa bugungi video съёмка mizda, akalar, o'sha 4 oylik, 5 oylik qo'zilarda, akalar, zo'rlardan chiqadi. Bittadan laykni bosib, niyat qilgan akalarimiz bo'lsa, otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar, akalar. Qo'llab-quvvatlab tursalaring, narxlarni Qobiljon o'zlari tushiradilar. Assalomu alaykum aka. Keldingizmi? Qalaysiz-ku? Yaxshi. Ahvol Hurmatli yaxshimi? obunachilar, laykni bosib tirsillatib turing aka. Bugun narxi bor-u, arzon qilib qo'yib beraman. Arzon Dangal gap. Aka, hamma kanalni ko'ring. Dangal gapda hamma kanalni ko'rib chiqing. Siz aynan sizni kanalingizga deb mana shu qo'yni ushlab turibman. Chorva bozor kanalidan chiqadi. Laykni bossalar arzon bo'ladi, dangal gap. Obuna bo'lmagan akalarimiz bo'lsa, obuna ham Obuna bo'lib qo'ying, aka. Hop, birinchi partiyamiz necha soni, Qobiljon? Bu yerda 47 ta. 47 bor. Ha. Qo'chqorcha emas, ha? Hammasi qo'chqor aka. Quloq voshi 90% butun. Quloqlari butun. Ha. Tashdi, akalar. Ha, xudo xohlasa, Hammasi qo'chqor. Yoshlari yosha buni Yoshlari 5 oylik. Atrofida. 5 oylik atrofida, 5 oylik плюс минус. Плюс минус. Endi bu misol uchun tepasida tug'ilgani tepasida Bizlar tepasida bo'lganmiz aka. Lekin qo'zilarimizga, akalar, bitta baho berib qo'yasizlar. Hop, yeb ichari sog'ligi zo'r, a, Qobiljon? Aka, yeb ichari sog'lik salomatligi garantiya mana qo'zilar. Qachon yetib keldi bu? Xudo xohlasa kecha kelgan mana. Mana. Qo'zilar qarang. Dangillama. Mana. Bugun qo'y olaman degan Allohdan so'ragan odamni ishi bitadi aka bugun. Dangal gap. Bugun Xudo qo'y xohlasa. olaman degan odamni ishini bitiramiz. Dangal gap. Telefon qilsa bo'ldi. Birinchisiga nechta dedingiz soni? 47 ta aka soni. 47. 5 bor. oylik плюс минус, bo'ylari 65 sm плюс минус, qulog'idagi 90% butun. Dangal gap aka mana. Hurmatli obunachilar, mana bu qo'zilarimiz, akalar. Bitta garbonoslarga, rangiga, akalar, dumbasini Toza tishiga. sariq qo'zi. Xudo xohlasa ahamiyat berib qo'yasiz, akalar. Bellari yo'g'on, boqishga olaman degan akalarimizga qo'zilarimizni tavsiya qilamiz. Ichida bir dona sarig'i bor, qolgani asosan qora kashtan variantlari. Hammasi kashtan. Buni qo'zilar yuzini qarang aka. Mana qo'zilar yuzini. Jonivorda. Jonivorlar. Zo'r. Hurmatli akalar, laykni bosavering, qo'zi sezon boshlandi. Yana chatib tursangiz, qo'zi sezon tugaydi. Qobiljon, buni qarang. Misol uchun mana shu 47 ta bugun 90 taga yaqin qo'y chiqaraman deyapsiz. Bugun bitta oladigan odamni ham, 10 ta oladigan odamni ham Aka, ishini bitirib berasiz. eshitib turing. Bitta olsa ham, ikkita olsa ham, uchta olsa ham hammasini bitiramiz. Dangalga biz uchun hamma odam bir xil. Puli bori ham, puli yo'g'i ham. 100 taga puli yetadigani ham, bittaga puli yetadigani aka biz uchun bir xil. Dangalga bugun biz qo'y sotamiz, xudo xohlasa. Hurmatli do'stlar, endi to'g'risini ko'pchilik akalarimiz bitta olsa ham sotasizlarmi deyapsizlar. Akalar, videoda o'shaning uchun e'tibor bilan oxirigacha ko'ring deymiz, akalar. Oxirida shu bittaga ham narxini chiqariladi, Mana. оптом ga ham narxini chiqarib beriladi. Qo'ylar Akalar. suyagini qarang aka. Ha, jonivorlar zo'r ekan lekin qo'zilar. Hurmatli do'stlar, mana shu qo'zilarni xohlasa, qaysi obunachimiz bo'lsa ham tavsiya qilamiz, akalar. Nimaga desangiz, mana qo'zilar реальный tepasiga kelib, o'zimiz ham ko'rdik. Obunachilarimiz olib boqing, xudo xohlasa sog'ligiga, salomatligiga garantiyasini beriladi. Qobiljon, Ho aka. bu qo'zilarni qarang, Ha. 47 tasini bitta obunachimiz. Aka, dangal dangal gapni gapiraman, eshitib turing. Ha. Munchadan deb turib 500 mingga o'tdim, 300 mingga o'tdim, 200 mingga o'tdim demayman. Bo'ladigan gapni dangal dangal kesib kesib gapiraman. Qanchadan? Qo'l berib turing. 2 million 500 mingdan kami bor. 2 million 500 mingdan. 2 million 500 ming so'mdan kami bor. Telefon qilsin, kamini qilib beraman. Bor aka. Qanchadan kam qilib beramiz, aka? Bir joyga Kami 100 mingdan kam. 100 ming 2 so'm. million 400 ming so'mdan bor aka. Barakasini bersin. Aka, 2 million. Ayda bayda yo'q narx. Hamma kanalni ko'rib chiqsin aka. Dangalga bor, hamma kanal qo'yib chiqsin. 2 million 400 mingdan bunaqa qo'zi yo'q. Mana. Aka, 2,5 dan ham yo'q bunaqa qo'y. Dangalga aka, birov 26 27 qo'yadi bu qo'y. 2 million 400 mingdan bor aka. Telefon qilsin, yana o'taman. Yana o'tib berasiz. Ha. Aka, 2 million 400 mingdan shuni kelib turib, shu 4 ta 5 tasini shuni haydamam olsin mana. Aka, men mardman. Aka, bu qo'y qo'yiqqa xat kelmagan, menga tagi siyroq. 10 ta haydab olsang ketaveradi. 10 ta haydab olsin, 5 ta haydab olsin, ketaveradi aka. Оптом narxida berilaveradi akalar. 47 tasini bir tortamiz, Aka. obunachilarimizga akalar yana. Hozir bir kishi tashlab beriladi. qo'zi, qo'zilar qarang. Jon. Hammasi jonon qo'zi. Lekin qo'zilar. Agar yuragida o'ta bo'lib turib telefon qilsan, o'taman yana. Yana Aka, o'taverasiz. Keng. 2 million 400 mingdan tanlab olib bor aka. Оптом gacha. Keng. 2 million 300 ming so'mdan 47 tasini bir joyga Toshkentgacha доставка qilib beraman. Barakasini bersin. Alloh barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham Alloh taolo baraka Ey, bersin. hurmatli akalar, 2 million 300 mingdan bo'lyapti. 2 million 800 mingdan emas, bo'ldi. Telefon qilib olavering, oladigan mahal keldi. 2 million 300 ming so'mdan, hurmatli Aka. obunachilarimiz, 47 tasini bir Qo'zilar haydaganga. qarang. Endi buni misol uchun akalar kelib turib o'rtasidan bo'lib oling, akalar, оптом narxda beriladi. Lekin tanlab olib, misol uchun oyog'idan tortib tanlab oladigan bo'lsalaring kelishiladi. 5 ta 10 ta 2 million 400 mingdan aka, aytib qo'ying. Tanlab olsa-da. Tanlab Haydab olsa. olsa ketaveradi 2 million 300 mingdan. Ayirib olsa ketaveradi. Ha, hayda shunday kelib turib qarangda. Bo'ldi, mana shu 10 ta qo'zimi? Bo'ldi, 10 tasini. Bo'ldi, 2 million 300 mingdan Mana shu Toshkentga. tomoni o'tdi akalar. Ha, Misol uchun Toshkentgacha доставка si ketdi aka. Mana turib turib qo'zilar bitta bitta o'tkazib beraman. O'tkazing. Aka, 2 million 300 mingdan bari hech kim qo'ymaydi bu narxni. Tilimga javob. O'tkazing tomonga. Hurmatli do'stlar, mana 2 million 300 ming so'mdan, lekin shoshilasizlar akalar. Arzon bo'lyapti bu. Narxi Ag'ri xohlasa- so'zsangiz ham, bag'ri so'zsangiz ham aka, hech kim bermaydi. Просто yengil yengil chiqarib sotayotganligim uchun sotyapman aka. Agar sal qimmat chiqardi, qo'y qolar joyida. To'ppa to'g'ri ekan. Dangal gapda aka. Hamma ish ozgina xayr bilan sotgan yaxshi. Chunki siz sonidan foyda qiling, ozgina ozgina dumalasin. Aka. Barakasini Kam bering. kam qo'ram hamisha xo'ram deydi-yu. Bizda shunday shior bor aka. Bizga bitta videoga chiqdimi qo'y, menga qaradim deydi. Men olayotgan odam meni ham ko'rsin-da. Deb videoga chiqdimi, 100 ta qo'y chiqardimi, shu qo'y foyda qilsa ham, ziyon qilsa ham sotiladi mana shu qo'y aka. Keyingisi ham keyin 10 ta, hali 10 tani ichiga 8 ta sutga qo'y tiqib qo'yish emas. Mana o'tgan haftada qo'zi bormi? Hammasi свежий qo'y aka. Yangi. Yangi qo'y. Hurmatli do'stlar, mana shu Qobiljon Bitta akamizga ham manqa panqa yo'tal po'tal aka, meshida qolsin mana. Qo'zilar hammasi mana yuzini qarang. Bittasi manqasi yo'q aka. Mana qo'y aka, toza qo'y mana. Hurmatli do'stlar, mana shu ukamizga ham like bosib, Mana juda qo'chqor. arzon qo'yib beryaptilar. Atrofdan ham xudo xohlasa bozor bilan ham bemalol solishtirib ko'raverasiz. Ey aka, bozordan bori, bozorga chiqib aylanib ko'rsin, bozordan xotirjam 500 ming, 400 ming arzon. Bozordan Dehqonni qo'lida bo'lsa gap qo'ydi, 3 milliondan kam emas, biroq uyalgandan 2,5 million so'raydi aka. Yashang. Dangal. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa telefon qilsalaring, доставка larni qilib berasiz aka. Доставка ni Toshkentgacha qilib beraman aka. Hammasini Havoga olsa-chi? kelishamiz. Hammasini olsa. Hammasini hozir Samarqandgacha ketdi. Samarqandgacha ketaveradi. Dangalga. Hurmatli do'stlar, xudo xohlasa telefon qilasizlar, ish bitadi akalar. Keyingi partiyalarimizga ham o'zini zo'ri chiqadi. Videoda oxirigacha ko'rib turasiz akalar. Bugun xudo xohlasa mana shu akalar tavsiya qiladigan qo'zilarimiz narxlari arzon-arzon chiqadi. Like bosib, videoda oxirigacha ko'rib turasizlar. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga urg'ochilardan kelar. Ha, kashtanidan bor, sarg'idan bor. Urg'ochilar ham akalar shu partiyadan, Qobiljon bu ham. Ha? Urg'ochilar ham shu Shu partiyadan. partiyadan, ha, bularni qulog'i butun aka, hammasini. Quloqlari butun aka. Qulog'i butun aka. Qo'y qilaman degan odam niyat. Yaxshi niyatda qo'y qilsin, belgilanganda hozir bu qo'y 100 ta bo'lib ketadi. Xudo xolasa. Tushunavermi? Bu necha oylik qo'zi? 5 oylik. 5 oylik плюс минус aka. Atrofida-da endi. 5 oylik atrofida. 4 oy плюс минус. Ha, 4 oy, 5 oylik плюс Ha, минус. qo'zlar qarang. Akalar, qo'zilar Hammasi ilon. Quyruqlari ochiq akalar. Hammasi ilon Nechta soni jonivorlar. Ha? Soni 26 ta. 26. Bir choponniki, bir qo'tonniki, bir joyda yurgan qo'y, bir atardi qo'y aka. Hop, Dangalga. Buni Qobiljon, ham bir kishi olish degan niyatdaman men. Qarang, ko'pchilik so'l qidirib ham kelyapti, shu kuzga qo'shaman deb. Mana shular yengil-yengil beramiz obunachilarimizga. Aka, Bir joyga yengil olib qilamiz, boqsin. qarang, ha? Bir joyga olsin, Bir yengilroq. joyga olsin, yengil qilib beraman aka. Yeb-ichari zo'r Lekin xohlasa. chiqing degan gap yo'q aka. Yeb-ichari garantiya bir haftaga. Bir hafta garantiyasi bor. Bo'ylari shu 65 плюс минус ha. 65 плюс минус. Endi minusi ham bor aka, plusi ham bor. Endi xudo xolasa borgandan keyin Aka, Ha, buni bir to'g'risi. qo'y qilaman degan odam telefon qilsin. Maza qiladi, tushunaverma Bo'ldi, aka. qarang, 27 tami? 26 ta 26 soni bosh. aka, anchadan sovliq chiqara yo'qman. Qanchadan? Sovliq so'rayotganlar bor edi aka. Shu hurmatli obunachi telefon qilib onglar mana shu qo'ydim. Maza qilasizlar. Qanchadan narxi? Keyin. Narxi 2 million 200 mingdan barbar aka. 2 million 200 dan. Ha, tanlab olsin 2 million 200 dan. Barakasini bersin. 2 million 200 ming so'mdan kelar. Xohlaganingiz tanlab oling. Tanlab Bunaqa ol. narxlar Aka. Qobiljonda. Qaytarilmas. O'tib ham beraman. Ey, mard bo'lsin o'taman. O'tib ham berasiz. 2 million 100 mingdan sotildi bor. Barakasini bersin. Bir joyga olsa 2 million 100 mingdan. 2 million 100 ming so'mdan kelar urg'ochilardan kelar. 2 million 200 mingdan tanlab olsin. 2 million 200 dan tanlab olish 2 million yo'q, aka, 2 million 100 mingdan tanlab olsin, onasini bersin. 2 million 100 ming. Ha. Оптом gacha. Keyin qo'lni berib turing. Sekinroq gapiring, berolmay eshitib qo'ymaslik. 2 milliondan bir joyga. Hop, 21 dan tanlayapsiz. Barakasini bersin. 2 million Aka, so'mdan bir undan joyga. kami yo'q, lekin dangaga sekinroq gapiraman. Undan kami yo'q. Yashang. 2 million. Hurmatli obunachilar, bir joyga olamiz degan obunachilarimizga narxi 2 million so'mdan, o'rtasidan bo'lib oling akalar. 21 dan tanlab oling. Mana Mana shuni ketaveradi aka mana. 2 million so'mdan. 2 million so'mdan ketaveradi. Lekin bunaqa narx, 8 ta. to'g'risini aytganda, bunaqa narxda topishingiz qiyin bo'ladi. Chunki 2 million so'mdan Lekin aka, свежий qo'zi. Tegini o'tib bermayman. Доставка si o'tib berish hisobida ketadi. Доставка si Доставка si ichida. Toshkentgacha. Bepul ketib boradi. Bepul ketib boradi. 2 million so'mdan 52 million pul sanab berishadi. Bobbor aka. Akalar, xudo xolasa telefon Ochiq qilasiz. ko'ngil bilan, ochiq yuz bilan Xudodan tilab, Xudo barakasini bersin deb turib, 2 million so'mdan qo'lda berib turaman. 2 million so'mdan bor aka. Alloh taolo barakasini bersin. Og'onga ham, sotqonga ham aka mana. Qulog'i butun Alisher aka. Tiq tegmagan qulog'i aka. Yoshlari 4-5 oylik, dahosi sentyabrga qochadi bular. Yaxshilab Xudo chiroyli qilib boqib tursa, bo'ldi. Mana shu qo'yim bu aka. Hop, hurmatli obunachilar, bundan keyingi partiyamizga Yana bir partiya qo'y bor Bir aka. partiya qo'chqorlarimiz bor. Shularni ko'ramiz akalar. Keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz. Aka, pul yengilli solamiz, pul yengil solamiz desangiz, mana pul yengillardi qo'zilardi. Mana mana shularni. Soni nechta bular? Soni 12 ta. Hammasi Hammasi qo'chqor. Hammasi aka. qo'chqor. Bo'yi 65 ag'i bag'i aka. Bular sal oriqrog'i. Endi bunday qilamiz. Boqib katta qilaman degan odamlarga 60 plus deymiz. 60 plus. 60 Sizga plus. gapingiz qolmasin, 60 plus. Narxini xudo xolasa 60 plus narxida qilib beraman deyapti ukamiz. Yeb ichar garantiyasi bor. O'sha 3-4 oylikmi, Qobil? 4 oy. 4 oylik atrof. 3 oylik emas, 4 oy aka. Yeb ichari sog'ligi zo'r, xudo xolasa. Yeb ichari sog'lik salomatligiga garantiya aka mana buni. Qobiljon, bitta bomba qilasiz buni. Keyin dangalga bugun sotishga daho sotishdi. O'tini chiqaramiz bugun. Telefonlar kelib turib yetkazolmaylar qilib qo'yadi aka, xudo xolasa. Bitta gapiraman. Ha. Tanlab olishda 2 million 100 ming so'mdan 2 milliondan bir joyga. Barakasini bersin. Qo'chqor aka deb qo'yaman. Buni qo'chqor deb Hammasi qo'yaman. qo'chqor. 2 million so'mdan kelar 12 tasi bir tortarga olamiz degan obunachilarimiz. Aka, bunaqa arzon qo'ydim, vodiy poylab demayman aka. Toshkentgacha доставка sini qilib beraman. Keyin. Alloh taolo barakasini bersin. Oromga sotqinga bor. 2 million so'mdan kelar 12 ta qo'zi. Tars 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 like Ketaveradi bosib aka, obunani bo'lishsin aka. Obuna bo'ladigan mahalam keldi, like bosadigan mahalam keldi aka. Yana jicha to'xtab tursangiz, qimmat qo'yga yopishasiz aka keyin dangalga. Hurmatli Mana obunachilar, arzon mana qo'y. shu qo'zilarni olib qo'ying, xudo xolasa o'zim mana shu maktab bolalari ham maktab bitib qoldi. To'ptepa mariqni bo'yida boqib katta qilib qo'yishadi akalar, bir pasda mana shu qo'zilarni. Yeb ichari sog'ligiga garantiyasi beriladi. Mana shu ukamizni telefon raqami 24 millionga, 24 million bilan 24. 24 million 2 million so'mdan Toshkentgacha ketadi. Katta aka. Babbar aka, Ketaveradi. Like bosinglar, Olov. Chorva bozor kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Chorva bozor kanaliga laykni bosib, hurmatli obunachilar, obuna bo'ling, laykni bosing aka, dangal gap yurakdan chiqarib laykni bosing. Kommentariyaga chiroyli so'zlarni yozinglar. Hurmatli obunachilar, manzilimizni sizlarga bir qator eslatib o'tamiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i. Mana shu ukamizni qo'ralarida bo'ldik. Bugungi kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi съёмка larimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.